Nazarskiy, rapper bad boy. Pul bolalarni kiyintiryapti, qizlarni yechintiryapti, родной larni o'rtasiga sovchilik tushiryapti, sevgiga tez yetishtiryapti, do'stlarni ko'paytiryapti, ayrimlarni buzmasdan asl basharasini ko'rsatyapti. Asl basharasini ko'rsatyapti. Pul va qarz dramasi. O'zbekona.uz taqdim etadi. Inson dunyoga kelar hech narsasiz go'li, gapirolmasdan yig'lab 1-2 yil тем более. Taqdir berar sinov, asta sekin o'tib yillar, yig'ar umri davomida gunoh, savob, pul va tilla. Topgan pullar yetmas qanchalik ko'p bo'lsa ham, boylikni sevib yashar kundan kunga rasayam. Ko'ziga pul ko'rinib yaqinlarini unutar, taqdir yiqitganida o'shalardan yordam kutar. Katta hayotda katta qiyinchiliklar bo'lar, taqdir qiynaganida ko'zlaringga yosh kelar. Pul degani oddiygina qog'oz bo'lgani bilan bu hayotda ko'pgina narsalarni hal qilar. Osmon o'par binolar ham yerdan boshlab qurilar, osmonda uchgan qushlar ham bir kun yerda o'lar. Kimdir qilsa поддержка, любой yo'lini topar. Hozir odamlar o'zgargan, hamma o'zini o'ylar. Tavba, odam odamdan pul ustun qo'yar, ota ona pul uchun bitta gul uvol qilar. Ota onasi boy bo'lmasa, farzandi qilar or. Hammani oxirgi manzili bo'lar qorong'u mozor. Mana bu real.